Xo'p, mana bo'ldi birinchi xo'p misolimiz. Mana minus cheksizlikdan 0 ga intilganda dx taqsim 16 plus x kvadrat. Xo'p, bunda qaranglar, birinchi formulaga qo'yib olishimiz kerak. Mana xosmas integral bor, demak bu cheksizlik bor. O'shaning uchun limit n minus cheksizlik intilga qilamizdek, o'shanda minus cheksizlikni o'rniga n ni qo'yib qo'yamiz. Ya'ni 0 gacha dx. Endi qaranglar, bu formulaga keladi, 16 nechining kvadrati? 4 ning kvadrati bo'lganligi uchun 4 ning kvadrati qo'shi x kvadrat qolaman. Bu integral formulasi, formula tashladim sizlarga jadvalni, mana dx taqsim a kvadrat plus x kvadrat degan formula bor. Bundan 1 taqsim a arctangens x taqsim a degan formula keladi. O'shaning uchun limit n cheksizlikka intilganda mana a o'rnida 4 turibdi, mana a o'rnida turibdi. 1 taqsim a o'rnida mana 1 taqsim 4 olib keldim. Arctangens x taqsim 4, mana xuddi mana shu formula bo'yicha olib keldik. Endi bu yerda oddiy mana o'zgarmas sonni chiqarib olamiz limit tashqarisiga. Hech bo'lmasa o'zgarmaydi. Mana 1 taqsim 4 chiqarib oldim. Limit n minus cheksizlikka intilganda endi qaranglar. Mana chegarasini qo'ydim 0 dan ingacha. Birinchi o'rinda 0 qo'ysam, arctangens 0 taqsim 4 0 ga aylandi. Endi keyingi qiymat qo'yib yorganda ayirishimiz kerak. Ayru arctangens n ni qo'ysam n taqsim 4. Arctangens 0 0 qiymatda 0 ni oladi. Mana 0 minus arctangens n taqsim 4. Endi qaranglar, 0 tashlab yorsak, oldi minus bor. Minus oldiga chiqarib yoramiz. Minus 1 taqsim 4 holat kelib qoldi. Limit n minus cheksizlikka intilganda arctangens n taqsim 4. Arctangens sizlarga yana eslatma qilib rasm tashlagan bo'lsam, yaxshilab ko'rsanglar bor, o'shanda minus cheksizlikni bu yoqqa olib kelib qo'ysak, minus cheksizlik bo'lib qoladi. Arctangens minus cheksizlikda minus pi taqsim 2 intiladi. Arctangens plus cheksizlik bo'lsa pi taqsim 2 intiladi. Lekin bu yerda mana minus cheksizlik bo'lganligi uchun minus 1 taqsim 4 ko'paytirilgan arctangens minus cheksizlikdan minus pi taqsim 2 chiqdi. Ko'paytirsa 2 ta minusimiz plusga aylanib qoladi. Pi ko'paytirilgan 1 pi ga 2 ko'paytirilib 4 8 ga aylanib qoldi. Demak bu misolimiz shu tartibda yechiladi. Xuddi shunga o'xshashlari ko'p. 9 plus x kvadrat bo'lsa 9 3 kvadrat qilib ishlab ketaverasizlar. Demak bunda javob pi taqsim 8 chiqdi. Asosiysi mana shu formulaga yopib olishimiz kerak. O'shaning uchun mana bu narsani xosmas bo'lgani uchun reski n mana bu formulaga yopib olamiz. Keyin bu yerda 16 bo'lsa 4 kvadrati, 25 bo'lsa 5 kvadrati, 9 bo'lsa 3 kvadrati, misol uchun 4 bo'lsa 2 kvadrat qilib yozib ishlab ketaversanglar, shu tartibda misol chiqadi.